Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin dushman mamlakatlarga javob choralari bo'yicha farmonni imzoladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin xorijiy davlatlarning nodo'stona harakatlari munosabati bilan javob viza choralari to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmon Yevropa ittifoqining nodo'sti harakatlarga javoban shoshilinch choralar ko'rish zaruriyatidan kelib chiqib imzolangan. Unga ko'ra Rossiya Federatsiyasi Yevropa ittifoqi Norvegiya, Daniya, Islandiya, Shvetsariya bilan vizani soddalashtirish bo'yicha kelishuvlarning bir qator bandlarini to'xtatdi. Putin Tashqi ishlar vazirligi nomaqbul harakatlari yo'l qo'yilgan xorijliklar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning Rossiya Federatsiyasiga kirishga shaxsiy cheklovlar joriy etish bo'yicha topshiriq berdi. Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vazirligi federal ijroiya organlari bilan hamkorlikda Rossiya Federatsiyasiga uning fuqarolariga yoki yuridik shaxslarga qarshi nojo'ya harakatlar sodir etgan fuqarolar, bu fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga Rossiya Federatsiyasiga kirishga ruxsat berilmaslik to'g'risidagi qaror qabul qilishga, Rossiya Federatsiyasiga kirish va chet el fuqarolarining Rossiya Federatsiyasida bo'lishga shaxsiy cheklovlar qo'yish vakolatiga ega. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'llarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buni ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni chekish tashlash. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.